Doktor buva, mana shu doridan ichsa bo'yimiz o'sadimi? Ulim, hammang bo'ying o'sadi, faqat yatak qimmatda. Mani ham bo'yim o'sadimi? Uchovingni ham bo'ying o'sadi. Pullar muammo yo'q. Обед dan keyin topib kelamiz pulni. Bo'ldimi? Mayli, mayli. Yuringlar. Ye? Mana azizlar, meni ko'ppa-kunduz kuni erkak kishi urinyapti xotin qizlar raisiga. Ey, to'xta, to'xta. Ma, hammasini ol, bo'ldi. Videoni o'chirsang bo'ldi. Chekkaga o'ting, o'chiraman. Akalar, adolat bormi yo'qmi? Mana bu mol mani sho'xlamoqchi bo'lyapti. Mollar pasport ol degani hamma huquqqa egan degani yo'q-ku. E, o'g'lim, bularni puli yo'q-ku, nima qilyapsan? A pasporti borku, kredit olamiz nomiga. Akalar, mana bu molla borku, o'g'limni gruppavoy bo'lib turib sho'xlamoqchi bo'lib yotibdi. Qaraysizlarmi, qaramaysizlarmi? Yana bitta dori olib kelsa borku, uchovsi ham ishlangga o'sib ketadi, zo'r bo'lib ketar bag'i. Yana bitta deyapti-ku bu. Kimni tushiramiz endi, dada? Doktor buva, ikkovini qayerdan urasiz opamga? Ha, mana bu tomirdan uramiz. Ey, mana opamni qo'lida ushlayapti. Doktorlardan urasa mumkinmi? Shu adolatdanmi? Bunaqa men ko'ryapman. Ey, mana dadamga g'azab qo'shib qo'ydi. Bu adolatdanmi? Ketdinglar. Ha, to'g'ri chiqadi. Ketinglar, men olib beraman. Bo'ldi, stop. Olib berasanmi? Ha, olib beraman. Ishlayapti. Yaxshi. Bo'lsinlar bo'lmasa. Videoni o'chirasizmi? O'chiraman, oldin dorini uring, keyin o'chiraman. Bo'ldi. Ketdik gulum, ketdik. Hoplading, ey, u doktorni. Bilasizki, dadam mana. Ha, dada tinchlikmi? Biz ishlarimiz to'g'ri emasmi deyman, o'g'lim. Qara, moshinani ham urib oldik. Xudoga ham xush kelmayapti-da shu ishlar. To'g'ri aytasiz. Mana shuncha ikkala olgan bo'yim o'smadi. Belli o'g'lim. Nacha ishlarni qayta qilmaymiz. Nima demadi? To'ppa to'g'ri. O amaki, nima qilyapsiz to'xtab turgan mashinani urib? Ulim to'g'irlab beraman. Ya qanaqa to'g'irlab beraman? Yangi mashina edi, yangi olib berasiz menga. Uncha pulim yo'q hozir ulim. Ya qanaqa pul? Mana qarshi avtomillionga boshlang'ich 10% dan xolagan mashinangizni beryapti. E xohlasangiz mana bu eski mashinangizni olib borib bersangiz, yangisiga almashtirib ham beradi. Barter deysizmi? Boshlang'ich to'lov deysizmi? Любой olib berasiz. Ulim bitta qo'limdan tortdi. Mana. Mana meni qo'limni qayra. Qo'li emas sizga. Ko'chani o'rtasida urib yotibdi. Kuchukda uryapti. Qaraysizlarmi, qaramaysizlarmi? Dada bo'sh taylaymiz dedi. Bugun kech bo'ldi ulim. Ertaga taylaymiz. Mana urib yotibdi meni. Aka! Ha. Tez belamisiz? Ha?